Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov tumanida hovli uy sotiladi. Yer maydoni 8,5 sotiq, 4 xonalik uy, gaz, svet mavjud va 2 sotiq joyiga teplitsa qilingan issiqxona. Narxi 25 ming dollar aytilyapti. Manzil Denov tumani Obodon mahallasi Glazno bilan o'rtasida joylashgan ikkita mahallani narxi kelishiladi, ya'ni 25 ming aytilish narxi, keyin kelishtirib beriladi. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 150 57 32.